Bismillahirrahmanirrahim. Agar sen yer yuzidagi kishilarning ko'pinchisiga, ya'ni kofirlarga itoat qilsang, ular seni Allohning yo'lidan ozdirib etadi. Ular faqat farazgila agishidi, yolg'onni so'zlaydi. Ey payg'ambar, shaksizki, sening Robbing o'zining yo'lidan ozg'anlarni haqiqatan obdan biladi. To'g'ri yo'l topganlarni obdan biladi. Agar sizlar Allohning oyatlariga iymon keltirguchi bo'lsanglar, Allohning ismi aytilib bo'g'izlangan hayvonlarni yenglar. Zururiyat bo'lmoqchi yeyish harom qilingan narsalarni Alloh sizlarga ochiq bayon qilgan tursa, Allohning ismi aytilib bo'g'izlangan hayvonlarning go'shini nimishqa yemaysizlar? Nurg'un kishilar nodonlikdan o'zining nafsi xohishiga agishib, bu xil masalalarda boshqalarni ozdiradi. Shubhisizki, sening Robbing haddidan oshquchilarni obdan biladi. Oshkora va yoshirin gunohlarni tashlanglar. Shaksizki, gunohkorlar o'z qilmishlarining jazosini chuqum tortadi. Ey iymon etganlar, Allohning ismi aytilmay bo'g'izlangan hayvonlarni yemanglar. Uni yeyish albatta gunohdir. Shubhisizki, shaytonlar o'z do'stlarini halol harom ishida sizlar bilan talash tartish qilishga quturtadi. Agar ularga bo'ysunsanglar, sizlar chuqum mushrik bo'lib qolasizlar. Aslida ma'naviy jihatdan o'lik bo'lib, biz uni iymon bilan tirildirgan, uningga kishilar orasida yuralaydigan nur bergan odam bilan zulmatlar ichida qilib, uningdan qutulolmagan odam o'xshashmi? Kofirlarga ularning qilmishlari ana shunday chiroyli ko'rsatildi. Shuningdek, ya'ni Makka mushriklarining katta boshlarini bosh gunohkorlari qilganimizdek, har bir shaharning katta boshlarini hiyla-mikr ishiltishi uchun bosh gunohkorlar qildik. Ularning hiyla-mikrlari faqatla o'ziga yonadi. Ular buni sezmaydi. Ularga biror mo'jiza kelsila, bizgimi Allohning elchilariga berilgandek mo'jiza berilmaguncha uningga hargiz ishonmaymiz deydi. Allah payg'ambarlik vazifasini qayerga o'rinlashtirishni, ya'ni kimga berishni obdan biladi. Bu gunohkorlar o'zlari ishlatgan hiyla-mikrlar tufaylidan Allohning dargohida xorliqqa va qattiq azobga uchraydi. Allah kimni hidoyat qilmoqchi bo'lsa, uning ko'ngli ko'ksini islom uchun kengaytiradi. Allah kimni ozdirishni iroda qilsa, uning ko'ngli ko'ksini shuncha taraytib etadiki, go'yo u osmonga tiz chiqayotgandek ichi siqiladi. Iymon etmaganlarni Allah mushundaq azoblaydi. Ey payg'ambar, bu din Robbingning to'g'ri yo'lidir. Ibrat oladigan qavm uchun oyatlarni mushundaq ochiq bayon qildik. Robbining dargohida ularga tinchlik yurti jannat bor. Ularning qilgan yaxshi amallari yuzidan Allah ularga madadkordir. Allah inson va jinlarning hammasini to'liq yig'adigan kuni, ey jinlar toifasidan bo'lgan shaytonlar jamoasi, sizlar haqiqatan nurg'un odamlarni ozdirdinglar deydi. Ularning insonlardan bo'lgan do'stlari, ey Robbimiz, biz bir-birimizdan foydalandik. Biz endi sen belgilagan vaqtga, qiyomatga yetdik deydi. Allah, do'zax sizlarning joyinglardir. Sizlar u yerda mangu qolasizlar. Faqat Allah xohlagan vaqtla buningdan mustasno deydi. Shubhisizki, sening Robbing hikmat bilan ish qilguvchidir, hammani bilguvchidir. Shuningdek, ya'ni jinlarning shaytonlarini insonlarning kofirlarga musallat qilib qo'yganimizdek, zolimlarni qilmishlari tufaylidan bir-biriga musallat qilib qo'yamiz. Ey jinlar va insonlar jamoasi, sizlarga oranglardan mening oyatlarimni bayon qilib beradigan, bu kuninglardagi uchrashishdan sizlarni ogohlantiradigan payg'ambarlar kelmadimi deyilganda, ular biz payg'ambarlarning kelganligiga o'zimizga qarshi guvohlik beramiz deydi. Ularni dunyo tirikchiligi aldab qo'ygan edi. Ular o'zlarining haqiqatan kofir bo'lganligiga guvohlik berdi. Bu payg'ambar avatish shuning uchundirki, Robbing shahar aholilarini ularning kufrligi tufaylidan g'aflatda turgan vaqtida ularni ogohlantirmay turib halok qilgan emas. Har odamning qilgan amaliga yarasha darajasi bo'ladi.
Rabbing ularning qilgan ishlaridan g'afil emasdir. Rabbing hech kimga muhtoj emasdir. Rahmat egasidir. Agar u xolisi sizlarni halok qilib etib, sizlarni xuddi boshqa bir qavmning nasldan paydo qilgandek, sizlardan keyin o'rninglarga o'zi xohlagan boshqa bir qavmni qo'yadi. Shaksizki, sizlar ogohlantirilgan narsa, ya'ni qiyomat cho'qim maydonga keladi. Sizlar hargiz qochib qutula olmaysizlar. Ey payg'ambar, ularga aytqinki, ey qavmim, sizlar o'z yo'linglar bo'yicha ish qilaveringlar. Menmi o'z yo'lim bo'yicha ish qilaveray. Oxiratda kimning oqibati yaxshi bo'ladiganligini uzunga qolmay bilasizlar. Shu aniqki, zolimlar hargiz maqsadiga erisholmaydi. Ular, ya'ni mushriklar, Allah yaratgan ekinlardan va chorvalardan Allah uchun bir nesiva, butlari uchun bir nesiva ayirib qo'yib, o'zlaricha bu Allah uchundir, bu mabutlarimiz uchundir dedi. Ularning qarashicha butlarning nesibasidan Allohninkiga qo'shishga bo'lmaydi. Ammo Allohning nesibasidan butlarninkiga qo'shishga bo'ladi. Ularning bu hukmi nima degan qabih? Mushriklarning sheriklari bo'lmish shaytonlar mushriklarni halok qilish va ularning dinini qalayma-qallashtirish uchun yuqorqidek, ya'ni Allohga va butlarga nesiva ayirib qo'yishni chiroyli ko'rsatgandek, ularning nurg'unlarga bolalarini o'ldirishni chiroyli ko'rsatdi. Agar Alloh xolisi edi, ular bu qabih ishni qila olmaydi. Shunga sen ularni Alloh nomidan o'ydirgan yolg'onlar bilan billa qo'yib tur. Ular o'z gumonicha bu hayvonlar va ekinlar mabutlarimizga xos bo'lib, boshqalarga haromdir. Ularni faqat biz xohlagan odamlarla yeydi. Bu hayvonlarni minish haromdir dedi. Ular bu hayvonlarni bo'g'izlaganda Alloh shundoq buyurgan deb Alloh nomidan yolg'onni o'ydirib, Allohning ismini aytmaydi. Alloh ularni o'ydirgan yolg'onlari uchun jazolaydi. Ular yana bu hayvonlarning qo'rsaqlaridagi bollari bizning erlarimizga xosdir, ayollarimizga haromdir. Agar tug'ilgan hayvon o'lik bo'lsa, u chaqda bu erlar bilan ayollar orasida o'rtaqdir. Hammaylan tang yeydi deyishdi. Alloh ularni o'ydirgan yolg'onlari uchun jazolaydi. Shaksizki, Alloh hikmat bilan ish qilg'uchidir, hammani bilguchidir.